Salam aleyküm, hurmatli talebeler. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Yaxshimisizlar, salom aleyküm. Demak, darsimizni boshlaymiz. Talabalar, vaqtimiz ketyapti, men zapsni bosib qo'ydim. Endi 3-4 minut kutdim, kirishlaringizni kutib. Sira 8:00 dan boshlamadim. Demak, hamma eshitib turibdi-da, darsni boshlasak bo'ladi. Bo'ladi boshlasak. Aha, hammada yaxshi bo'lsa yaxshi, unda ovoz eshitib turgan bo'lsangiz. Hozir zapsimiz qo'ydik, bo'ldi. Demak, kirganlarni qabul qilaveramiz sekin-sekin. Demak, 7-chi ma'ruzani boshlaymiz. Keyingi safardan iloji boricha talabalar shu 5ta kamda kirishi boshlash kerak. Men 5ta kam, 10ta kamda yoqib kutib turaman desinglar. 8:00 da yig'ilsak, 8da, 8:05 gacha boshlashimiz kerak uzoqi. Chunki biz 8da registratsiya qilganmiz. Xohlaymizmi yo'qmi 8:10 da boshlasak ham 8:40 da tugaydi. 8:30 da boshlasak ham 8:40 da tugaydi. 8:00 da boshlasak ham 8:40 da tugaydi. Bu degani shunga qarab anons qilib uzog'i 8:05 da boshlashimiz kerak. Demak, vaqt ketkazmaymiz, boshlaymiz. Demak, o'tgan safar 6-chi ma'ruzada gaplashib o'tgandik strelkali o'tkazgichlarni loyihalash uchun boshlang'ich parametrlar bilan. Demak, strelkali o'tkazgichlarni loyihalash uchun asosiy boshlang'ich parametrlar bizda bo'lgandi. Demak, tezlik bo'lgandi. O'sha poyezdni strelkali o'tkazgichdan to'g'ri yo'l bo'ylab o'tib ketishdagi tezligi, keyin yon yo'l, ya'ni bokovoy yo'ldan o'tishdagi tezligi, keyin so'ndirilmagan tezlanish, doimiy tezlanish, keyin W0, WK, WY degan koeffitsiyentlar bor edi. Demak, bular usarlikka, serdeshlikka, kontrrelsga urilganda tezlikning yo'qotilishi. Demak, tezlikning yo'qotilishi degan koeffitsiyentlar bor edi. Bularni hammasini biz agar bilsangizlar, qanaqa qiymatlar, qaysi oraliqdaligini ham ko'rib chiqqandik va o'sha asosida biz 2-chi darajali, demak, boshlang'ich parametr, ya'ni astraktning egrilik radiusi R0 topgan edik, ya'ni V bokovoy kvadrat tezligi taqsim G0. Demak, bu hisob kitobni asosiy strelkali o'tkazgichni loyihalash uchun boshlang'ich parametrlar edi. Demak, bu parametrlar bo'lmasa, biz strelkali o'tkazgichni loyihalolmaymiz. Sabab strelkali o'tkazgich ustidan o'tayotgan poyezdning tezligi, misol uchun aytadi, bokovoy yo'lda 60 bo'lsin deydi. Bu degani, to'g'ri kelayotgan poyezd yon yo'lga o'tayotganda ham 60 tezlik, katta tezlik, o'zi 40, 50, 45 shunaqa bo'ladi. 60 tezlikdan o'tsin deydi. Demak, bunaqa vaziyatda biz xohlaymizmi, yo'qmi strelkali o'tkazgichni shunga qarab loyihalashimiz kerak. Bu degani, astraktning radiusi ham shunga mos chiqishi kerak. Ya'ni radius o'shanda kattaroq chiqadi. Mana tezligi V bokovoy kvadrat taqsim G0 bilsangizlar, ya'ni radius tezlikka to'g'ri proporsional. O'tgan safargi leksiyani gaplashamiz. Demak, bu degani tezlik qancha katta bo'lsa, radius ham katta bo'lishi kerak. Bu degani strelkali o'tkazgichning astragi to'g'riroq chizig'li bo'lishi kerak. Bu degani markazdan qochmoqchi bo'lgan kamayadi. Demak, poyezd tezroq tezlikda o'tib ketadi. Demak, bu hamma koeffitsiyentlar strelkali o'tkazgichning uzunligini hosil qiladi. Qanchalik, demak, radius katta bo'lsa, strelkani uzunligi ham shuncha uzun bo'ladi. Radius qanchalik kichik bo'lsa, strelkani uzunligi ham shuncha qisqa bo'ladi. Demak, biz asosiy boshlang'ich parametrlar bilan gaplashib o'tgandik. Endi bugungi ma'ruzamizda demak, strelkali o'tkazgichlarning asosiy elementlarini, o'lchamlarini hisoblaymiz. Ya'ni asosiy elementlari astrak uzunligi va astrak ildiz qismining uzunliklari kiradi. Demak, rejalarimiz, birinchi reja strelkali o'tkazgichlarning asosiy elementlarini, o'lchamlarini hisoblash bo'yicha tanishib chiqamiz. Demak, elementlari, asosiy elementlari nimalar kiradi, nimalar uzunligini topishimiz kerak bo'ladi. Ikkinchisi esa astrak uzunligi va ildiz qismining uzunligi, ya'ni astrakni o'sha koren astrak deyiladi. Ildiz degani bu koren astrak. Astrak mana bilasizlar, faqat o'sha koren astrakka mahkamlanadi va shuni atrofida harakatlanadi. Demak, shu qismlarni, uzunliklarini, o'lchamlarini topishni ko'rib chiqamiz.
bugun sizlar bilan. Demak, mana chizmaga keladigan bo'lsak, esdan chiqarmanglar. Ayrı, ayrı deb ketgan joyda abstract deb yozib qo'yganman. Sabab ayrı degani bu abstract. Ya'ni strelkani o'tkazishda bizda poyezdni bir yo'ldan ikkinchi yo'lga o'tkazadigan qismi bu abstract hisoblanadi. Demak, bu poyezdni bir yo'ldan ikkinchi yo'lga, ya'ni ayrib o'tkazib beradi. Ya'ni bir yo'ldan ikkinchi yo'lga ayrib turadigan qismi bu abstract hisoblanadi. Shuning uchun tarjima qilinganda, demak, bir yo'ldan ikkinchi yo'lga o'tkazadigan, ayiradigan qism ayrı deb ketilgan. Demak, bu abstract. Sizlar bilan endi terminda temir yo'lda abstract deb gaplashilar, shuning uchun abstract deb ketaveramiz. Demak, abstract relslarning asosiy qismlaridan biri bu uchi hisoblanadi. Mana sxemada ko'rsatib turmasizlar, lambda nu. Lambda nu degani bu abstractning uchi, ya'ni ostriy qismi deyiladi. Ostriy degani bu ingichka qismi, ya'ni o'sha pichoqdek ingichka bo'lib olgan bo'ladi. Bu rama relsga kiradi mannaqasi. Rama relsga urilib kesiladi. Ya'ni o'z-o'zidan kelayotgan kollejni para rama relsdan to'g'ri abstract rels orqali ikkinchi yo'lga o'tib ketish kerak bo'lgan xavfsiz holatda. Mana mana sxemani ko'radigan bo'lsak, hurmatli talabalar, mana bu to'g'ri ikkita parallel chiziq, mana bu ikkita parallel chiziq to'g'ri chiziq, mana rama rels hisoblanadi. Ya'ni bu to'g'ri yo'l hisoblanadi. Ikkinchisi mana bu ikkita parallel chiziq qanaqadir alfa burchida mana ketgan, bu alfa burchi ostida ketgan ikkita parallel chiziq esa bu abstractly rels, ya'ni abstract rels hisoblanadi. Ya'ni ikkinchi yo'lga o'tkazadigan qismi hisoblanadi, harakatlanadigan qismi hisoblanadi. Demak, mana A nuqta bilan B nuqta orasidagi, demak, uzunlik mana bu. Bu o'tkir qismi, ya'ni ostriy qismi hisoblanadi, bu lambda nu deb hisoblanadi. Demak, bu lambda nu abstractning ostriy qismini uzunligi. O'zi abstract o'zi 3 ga bo'linadi. To'g'ri, ya'ni 3 dagi qismi bu ostriy qismi, ostriy abstract, abstract va koren abstract. Ostriy abstract ingichka bo'linadi. Abstrakt qismi demak o'sha maksimalni galovkani iniga yetgan bo'ladi. Oxiri boradi mahkamlangan qismi, demak bu nima deyiladi? Ildiz qismi, ya'ni koren qismi deyiladi. Mana undan tashqari ver degan koeffitsient bor. Mana ver ko'radigan bo'lsangizlar, bu ver abstraktning demak galovkasining eni. Ya'ni galovka degani bilasizlar, relsda o'zi asosiy parametrlar demak 3 ta hisoblanadi. Podoshvani eni, ya'ni asosini eni, galovkani eni va visata, ya'ni balandligi, relsning balandligi. Ya'ni u balandligini ham bilasizlar, rels markasiga qarab 192, 150, 180, demak o'sha 152 o'zining balandligi asosiy markaga qarab tanlanadi. Podoshvasi ham, visatasi ham, demak galovkani eni ham. Demak bu astragni ham demak o'sha galovkasining eni relsning turiga qarab tanlab olinadi. Demak buni hisob-kitoblarda ham qilasizlar. Undan tashqari bitta ham demak boshlang'ich burchak bor va strelkaning bitta veger markaziy burchaklari bor. Demak buni ham hisob-kitob qilib topiladi. Boshlang'ich burchak demak vertikaldan toki ostriy qismini boshlangan joygacha bo'lgan qismi. Demak burilish burchagi bu bitta ham boshlang'ich burchak deyiladi. Demak mana qaranglar. O'sha vertikal chizig'idan toki B nuqta. Bizda B nuqta bu ostriy qismi tugagan. Mana qaranglar, ostriy qismi A da boshlandi, ya'ni ingichka qismi astragi. B nuqtasi tugadi. Shu B nuqtagacha bo'lgan burilish burchagi bizda nima hisoblanadi? Strelkaning markaziy burchagi hisoblanadi. Demak, bular hammasi hisob-kitoblar asosida topildi. Undan tashqari R0 bor. Demak, R0 degani bizda bu eng asosiy nima hisoblanadi? Hozir hurmatli talabalar, bir juda zaps to'xtab qoldi deb turibdi. Bo'ldi. Qanaqadir texnik nosozlik bilan zapsimiz to'xtab qoldi. Demak, mana bu sxemada R0 demak egrilik radiusi hisoblanadi. Bu egrilik radiusi bizda eng asosiy nima hisoblanadi? Demak, abstraktning egrilik radiusi. Esdan chiqarmanglar, abstraktda 2 xil radius bo'ladi. Agar o'zi abstrakt turi 2 xil, ya'ni to'g'ri chiziqli va egri chiziqli. To'g'ri chiziqli abstraktda bitta radius hisoblanadi. R0 bo'ldi. Egri chiziqli abstraktda esa 2 ta radius hisoblanadi. R0 va R. R0 degani bu ostriy qismi, hozir men sizlarga keyingi sxema chizmalarda ham ko'rsatib ketaman. R0 bu ostriy qismining egriligi boshqacha bo'ladi.
ostri qismdan to'pga ko'ringacha bo'lgan joyning egriligi boshqacha bo'ladi. Demak, o'sha joyda 2 xil bo'ladi. Buni esdan chiqarmanglar. Demak, 2 xil radius hisoblanadi. Demak, 2 xil hisoblanadi. Ovoz eshitilmayotgan bo'lsa, hurmat talabalar, boshqalar eshitilib turgan bo'lsa, demak, o'zlaringizdan bo'ladi. O'sha mikrofonni qo'yib, ulab nastroykadan to'g'irlanglar, naushniklardan to'g'ri telefondan bo'lsa. Demak, Ernol, agarda egri chiziqli bo'ladigan bo'lsa, demak, ostre qismi radiusi boshqacha bo'ladi, ostredan keyin ko'ringacha bo'lgan radiusi boshqacha bo'ladi. Ya'ni astrak ikkita radiusdan, ikkita burilishdan tashkil topgan bo'ladi. Buni esdan chiqarmanglar. Bu egri chiziqli astraklardir. Mana demak, mana ifodadan ko'radigan bo'lsak, birinchi navbatda biz o'sha asosiy, demak, Ernol radius orqali burilish burchaklarini topishimiz kerak bo'ladi. Mana bunda demak, ifoda keltirilgan Ernol demak bizda egrilik radius hisoblanadi. Betten demak bu boshlang'ich burchagi, betta VG demak bu astrakning qaysi burchagi to'liq mana bu ko'rsatilgan burchakka qarasangizlar, ya'ni vertikaldan B nuqta, ya'ni ostri qism tugagan joygacha bo'lgan burchak hisoblanadi. Markaziy burchak deyiladi bu. Demak, undan tashqari VR degan koeffitsient, bu buni masli aytib o'tdim. Yozib qo'yilgan, demak, astrak o'sha golovkasining eni, kallagining eni. Bu relisning turiga qarab tanlanadi. Bizga eng asosiy kerak bo'lgan narsa biz ko'rsatsangiz betta VGR, ya'ni boshlang'ich burchak kerak bo'ladi. Buni bemalol ma'rif ifodadan topib olsak, bu bo'lish bo'ladi, ma'rif ifoda orqali topib olamiz. Undan tashqari lambda nu degan bizda ifoda bu. Bu ifoda bizga astrakning, demak, ostre, ya'ni uch qismini uzunligini topish uchun kerak bo'lar. Bu ham hisob-kitoblar asosida topiladi. Mana bunda ham ko'rib turibsizlar, hammasi R0 radius, demak, betta VR degan bu, demak, bizning golovkaning eni, astrakning golovkasining eni, betta VG bor, betta N demak, burchaklar ikkalasi ham bor. Bemalol topib olish mumkin hisob-kitoblar asosida. Demak, mana bu slaydni ko'radigan bo'lsak, demak, bu slaydda men sizlarga aytib o'tdim, VR degan koeffitsient bor dedim. Demak, VR degan bu koeffitsient ayri, ya'ni astrak relisning bosh qismining edi, ya'ni golovkaning edi. Mana bu chizmani ko'radigan bo'lsangizlar, mana bu kalusni para, mana 1 deganimiz, demak, kalusni parani grebenni ko'rsatgan. Demak, mana bu qismi greben hisoblanadi. Demak, mana bu qismi esa bizda nima hisoblanadi? Relis hisoblanadi. Ya'ni astrak relis. Astrak relisning nimasi bu? Ko'ndalang kesimi yuzasi, mana kesib ko'rsatilgan. 2 demak astrak relis hisoblanadi. VR degan masofa bizga astrakning ishchi qismining eni hisoblanadi, ya'ni golovkasining eni. Demak, golovkaning eni mana o'z-o'zidan bizga berib qo'yilgan, mana ko'rib turgan bo'lsangizlar, astrakning enini ko'rib turibsizlar mana. Bizda R50 uchun 70 mm, R65 uchun 72.8 mm, R75 relis uchun esa 72.4 mm'ga teng hisoblanadi. Demak, bu ham hisob-kitoblar asosida topib olinadi. Hisob-kitob topiladi bular hammasi. Demak, keyingi slaydga o'tadigan bo'lsak, mana keyingi slaydimizda astrak relisining uzunligini hisoblash uchun asosiy sxema keltirilgan. Demak, bu sxema binoan mana qaranglar. Birinchi bu rama relis hisoblanadi. Ya'ni mana stikdan boshlandi rama relis uzunligi qaranglar. Mana birinchi stikdan boshlandi, oxirgi stikkacha bo'lgan joyi bu rama relisning uzunligi hisoblanadi. Mana endi qaranglar, mana bu ko'k rangda turgani. Demak, A nuqtadan boshlandi astrakning uchi, ostre qismi keldi mana N nuqtaga kelganda, mana N1 N nuqtaga kelganda ostre qismi tugadi astrakning. Astrakning o'zi boshlandi. Mana mana bu qismi BG yetib kelmasdan bu masofa topiladi bizda. Mana shu qismlarda, demak, bu hisoblanadi astrakning o'zi. Bu B ni yetib kelmasdan qanaqadir masofa topiladi. Shu masofadan B nuqtagacha bo'lgan joyi bu koren qismi hisoblanadi. Demak, mana bu to'la o'zi ko'k rangda turgan 2 bu nima hisoblanadi bizda? Astrakning relis hisoblanadi. Demak, men sizlarga aytib o'tdim, 2 xil radius bo'ladi dedim. Agar e'tibor bergan bo'lsangizlar, ya'ni egri chiziqli astraklarda 2 xil radius. Mana men sizlarga shu narsani ko'rsatdim, ya'ni qaranglar. A nuqtadan N nuqtagacha bo'lgan joyi bu ostre qismi hisoblanadi. Ostre qismida R0 radius, mana ko'rib turibsizlar. N1 nuqta, ya'ni ostre tugadi. Asosiy astrakning golovkasi maksimal eniga yetgan joydan boshlab oxiri B nuqtagacha bo'lgan joyi bu R radius hisoblanadi. Ya'ni ikkinchi egri. Bu ikkita radius ham hisob-kitob topiladi.
amaliy ishlarda ko'rib chiqqansizlar. Undan tashqari UN deganimizda qo'shimcha parametr turibdi, bu abstrakt tubining ordinatasi. Bu qayerdan? Abstrakt mahkamlangan B nuqtada ram relisgacha bo'lgan masofa, to'g'ri chizilgan masofa bu abstrakt tubining ordinatasi deydi. Demak, bular ham hisob-kitoblar asosida topa olinadi. Mana keyingi slaydga o'tadigan bo'lsak, hurmatli talabalar, bunda sizlarga konkretni bitta o'sha temir yo'lda umumiy strelkaning ko'rinishi keltirilgan. Demak, qaranglar. Mana bu strelka mana, masalan, strelka bilan ko'rsatganman mishkalni, mana strelka kirib kelish qismi hisoblanadi. U tomondan kirib kelsa, strelka orqa tomondan kirib kelish qismi hisoblanadi. Bu old tomondan strelka kirib kelish to'g'ri qismi. Demak, qaranglar, strelkani o'tkazgichda mana oq kontur bilan, oq chiziq bilan chegaralangan joyi bu abstrakt relis hisoblanadi. Buni ko'rib turibsizlar. Demak, qaranglar, mana uchlik qismi ko'ryapsizlar. Mana bu nuqtadan boshlanadi, boshidan toki mana bu nuqtagacha kelguncha mana men sizlarga mishka bilan ko'rsatib turman. Mana shu maksimal mana eniga yetdi, qaranglar, mana bu abstrakt relisning galovkasi bosh qismi eni maksimal yetgan joygacha bo'lgan joyi ingichka bo'lgan pichoq joyi ko'rasizlar. Mana shu ostri qismi deyiladi, ostri. Undan keyin mana boshlandi, qaranglar. Undan keyin toki mana mahkamlangan joygacha mana joyga yetib kelguncha bo'lgan joyi mana mahkamlangan joy, qaranglar, ostida lafet bor, mahkamlangan patklatga. Shungacha bo'lgan joy hisoblanadi, astragini o'zi hisoblanadi. Undan keyin mana mahkamlangan qismining uzunligi mana shu o'rta. Bu koren qismi deyiladi. Koren degani ildiz qismi deyiladi. Mana ko'rib turibsizlar, bu demak to'g'ri yo'lga ochilgan. Kelayotgan harakatlanayotgan poyezd birinchi kolesni qara, mana bu ram relsdan ketadi. Ikkinchi kolesni qara esa mana bu astrakka o'tib oladi, astrak orqali harakatlanadi. O'z-o'zidan bu ikkita kolesni qara to'g'ri yo'l bo'ylab harakatlanadi, nima bo'ladi o'z-o'zidan? Demak, to'g'ri yo'l bo'ylab harakatlanib ketadi. Agar bu astrak ochiq yopiq turib, bunisi ochiq turadigan bo'lsa, ya'ni o'ng tomondagi yopiq, chap tomondagi ochiq turadigan bo'lsa, kelayotgan poyezd demak qaysi tomonga? O'ng tomonga, chap tomonga qarab harakatlanib ketadi. Undan tashqari mana qo'shimcha ko'rib tursizlar, kontur bilan chegaralangan ikkita qizil rang bilan ajratilgan qismi turibdi. Bu bizda kontur relis hisoblanadi. Ya'ni bu orqa qismi, ya'ni kristalina qismi hisoblanadi. Men sizlarga aytib o'tgandim, sizlarga o'tkazish 3 qismdan iborat. Buni esdan chiqarmanglar. Bu oraliq yakuniy hamma joyda bu. Demak, strelka qismi mana boshlang'ich qismi, strelka qismi astragramma relis, demak, o'tkazuvchi mexanizm, o'tkazuvchi burslar kiradi. Keyin oralig'idagi bog'lovchi qism, bog'lovchi qismda demak 4 ta makrolizada standart 12,5 metrlik relslar kiradi. Va undan tashqari oxirgi qism, demak, bu kristalina qismi. Kristalina qismiga serdeshnik, kontrrels va usaviklar kiradi. Mana demak, oxirgi 3-chi qism men sizlarga ko'rsatib qo'yman. Demak, bu 3-chi qismda ikkita nima bor? Kontrrels bor va o'rtada nima? Kristalina chas bor. Kristalina chasga demak, kiradi usavik kiradi va serdeshnik kiradi. Mana keyingi slaytimizda talabalar, demak, yaqindan men sizlarga ko'rsatib qo'yganman ostri qismi. Ko'p kishida savol bo'ladi, ostri degan nima? Ostri mana strelkani o'tkazib hech e'tibor berib ko'rgan bo'lsangizlar, mana temir yo'lda o'sha pergollarga chiqibmi yoki mana nima deydi? 3-chi kursda balkim chiqib ko'rgan bo'lishlaringiz mumkin. Poligonda bu strelkani o'tkazishda uch qismi ostri, ya'ni pichoqdek ingichka bo'lib kelganda, o'sha pichoqdek ingichka bo'lgan joyi bor nimaga uriladi? Ram relsga uriladi. Va ram relsni o'sha joyi shilpovka qilib yedirilgan bo'ladi 2 mm-ga. O'sha joy bo'lib kiradi. Kirgandan keyin kelayotgan kolesni para urilmasdan nimaga o'tib ketadi o'z-o'zidan? Demak, astrak relsga chiqib ketadi. Ya'ni hech qanaqasi zarba bermaydi. O'sha orada qanaqadir 2 mm-dan ochiqroq joyga qo'yiladigan bo'lsa, nosozlik bo'lib nima bo'ladi? Zarba berilib turib astrak relis sinib ketish ehtimoli ham yuqori bo'ladi. Demak, mana bu sxemada mana ko'rinib turibdiki, o'tkazilayotgan o'sha poyezd xavfsiz holatda o'tishi uchun, ya'ni mana bu rama astrak relisning ishchi bo'lmagan qismi, mana T minimum deb belgilanadi, ishchi bo'lmagan qismining eni, demak, 67 yoki 68 mm'dan kichkina bo'lmasligi kerak. Mana men sizlarga aytib o'tdim-a, mana kolesni para harakatlanib kelyapti, qaranglar. Kelayotgan kolesni para ochiq tomonda turgan astrakdan o'tadi, mana uch qismdan juda katta masofa bu. Shey hisoblanadi bu masofa 152 mm. Mana mana bundan o'tib keldi-da, kelib turib astrakning eng yaqin, ya'ni ariqcha, ya'ni jelobi eng kichkina bo'lgan joyi mana burilgan joy hisoblanadi.
Mana. Mana shu qismi, mana shu radius o'zgargan. Mana bu yerda bitta radius bo'ladi, bu yerda ikkinchi radius bo'ladi. Mana mana shu qismida teng minimum masofa juda yaqin bo'ladi. Agarda bu masofani 67 mm'dan kichkina qilib qo'yadigan bo'lsak, mana kelayotgan kollisionni parani grebini uriladi. Urilgandan keyin asta nima qiladi? Sinib ketishi mumkin. Demak, o'sha masofa mana bu sxemada ko'rsangizlar, yaqqol ko'rinib turibdi, qaranglar. Mana mana masofa juda uzoq, ko'rib turibsizlar. Rama relsdan ostroy qismigacha bo'lgan masofa juda uzoq, katta masofa. Borgan sari nima bo'lib borgan masofa kichrayib borgan. Yaqinlashib kelib, mana bu nuqtaga kelganda eng yaqin bo'lib qolgan, mana qaranglar. Mana shu nuqta eng yaqin masofa hisoblanadi. Demak, mana shu nuqtada o'z-o'zidan nima hisoblanadi? Mana mana shu nuqtada agarda 67 mm'dan kichkina bo'lib qoladigan bo'lsa, kelayotgan kollisionni qara, mana bilan kelayotgan grebing uriladi, urilgandan keyin mana astrakka nima qilinadi? Defekt paydo bo'ladi va sinish ehtimoli yuqori bo'ladi. Tez ishdan chiqadi. Demak, bu sxemada mana shu hisob kitoblar asosida S minimum, S, S minimum, K hammasi topib olinadi, hisob kitob qilib sizlarda, demak, chiqardi bu narsani. Mana bu slaydda ko'rsatib qo'yilgan sizlarda, demak, 67 mm'dan kichkina bo'lmasligi kerak K minimum, demak, bu egri chiziqlar asrakladi. Ya'ni egri chiziqlar asrak degani ikkita radius bu ostroy qismida boshlangan radius Ostridan boshlab koringacha bo'lgan joyda ikkinchi radius ikkita R va R0 uni hisoblab topasizlar. Demak, bunda 67 mm'dan kichkina bo'lmasligi kerak. To'g'ri chiziqlar ayriladi desa, mana astraga desa, 8 mm'dan kichkina bo'lmasligi kerak. Demak, bundan kichkina bo'ladigan bo'lsa, demak, astraga relsda zarba berib turib sinib, demak, nima bo'ladi? Sinish ehtimoli kuchayib, demak, bizda xizmat davri kamayadi astragalarda. Mana Keyingi slaydni ko'radigan bo'lsak, demak, rama rels va astrak relslarning burilish burchaklari va ildiz qismining uzunliklari keltirib o'tilgan. Mana mana bu yerda ko'rinib turibdi sizlarga qaranglar. Yanda Z degani ham bu strelkaning asosiy elementlaridan biri, ya'ni koren qismining uzunligi hisoblanadi. Koren. Mana bu lambda nu esa ostroy qismining uzunligi hisoblanadi. Demak, bu ham hisob kitoblar asosida topib olinadi. Undan tashqari Fn degan burchak bu, Fn shtrix degan burchak bu. Bu burchaklar astrakli relsning ochilish burchagi, ya'ni maksimal, demak, ochilish, uzoqlashish, rama relsdan uzoqlashish burchagi, egrilik burchagi hisoblanadi. Mana mana bu yerda turibdi sh degan narsa, bu sh degani, demak, bizda 152 mm olib hisoblaysizlar, bizda hisob kitoblarda olinadi. Buning eng asosiy maqsadi, parametri nima? Mana bilsangizlar, astrakli rels mana bu qismida tiyaga bilan nima qilinadi? Mahkamlanadi. Ya'ni astrak relsni harakatlanadigan mexanizm tiyaga orqali nima qilinadi? Mahkamlanadi ikkita astrak. O'sha tiyagadan rama relsgacha bo'lgan masofa bu nima hisoblanadi bizda? Eng asosiy 152 mm'lik nima hisoblanadi? O'lcham hisoblanadi. Bu o'lcham o'zgarmaydi. Bu maksimal ochiladigan sabab o'tkazuvchi mexanizm, ya'ni ikkinchi astrakka mahkamlab o'rtadagi kaliya o'zgarmasligi uchun bu 152 mm'dan o'zgarmas saqlanishi kerak hisoblanadi. Mana mana slaydda bizda asosan mana shu oboy aytib o'tgan masala, demak, astrakning egilish burchagi, demak, astrakning ochilish burchagi, Fn, Fn shtrixlarini hisob kitob qilish ifodalari keltirib o'tilgan, demak, bularni masala formulalarini tushuntirib o'tmayman. Bular hammasi sizlarda bor, ya'ni amaliy mashg'ulotda hisob kitob qilib o'tasizlar. Masalan, asosiy hozir mana slayddagini ko'rsatib o'taman. Demak, bu sh koeffitsientini topish, ya'ni o'sha burilish burchagini topish. Bular orqali mana hisob kitoblar qilinadi hammasi. Ya'ni mana burchak topib olinsa, hisob kitob qilinadi. Demak, mana qaranglar. Bunda astrakning demak burilish burchagi topilgan. Bunda eng asosiy parametrlar sh, ya'ni bu aytib o'tgan masalan, endi o'sha elektrlashtirilgan markazlashishga o'tkazilishining nimasi? Tiyagadan rama relsning uzoqda joylashgani, astrak relsdan 152 mm bu o'zgarmas saqlanadi. Undan tashqari T minimum bor. U T minimum degani, men sizlarga aytib o'tganman, slaydda ham ko'rsatib o'tganman, 67 mm yoki 68 mm hisoblanadi. Bu astrakli relsning rama relsga eng yaqin joylashgan joyining nimasi? Eni, uzunligi. 67 mm'dan kichkina bo'lmasligi kerak. Agar undan kichkina bo'ladigan bo'lsa, o'z-o'zidan zarba beriladi, nima bo'ladi? Demak, astrakli relslar sinib ketish ehtimoli, defekt hosil bo'lishi, xizmat davrini kamayishiga olib kelib qo'yadi. Lambda nu degan koeffitsient bu, demak, bu lambda nu sizlar hisob kitob qilib topasizlar, ya'ni ostroy qismining uzunligi. Bu topilgan hisob kitoblar asosida topib olinadi.
va undan tashqari demak mana ko'radigan bo'lsak undan tashqari demak mana lambda 0 degan koeffitsient bu lambda 0 degan koeffitsient demak birinchi o'tkazgichdan o'sha ostrey qismigacha bo'lgan uzunligi mana mana ko'rib turibsizlar ya'ni o'tkazuvchi mexanizm mahkamlangan mana ko'rib turibsizlar nuqta mana nuqtani tiyaga mahkamlangan joyda toki ostrey ya'ni astrakning eng uchi ostrey qismigacha bo'lgan joyning uzunligi bu lambda 0 deyiladi mana chizmada ham ko'rinib turibdi demak bu ham ikkita olmani qiymatlar 360 mm yoki 400 mm'ga teng bo'ladi. Eski foydalanishdagi yo'llarda demak 360 mm, 400 mm hozirgi bizga hisob kitob qilayotgan, mana oddiy strelkani o'tkazishlar, bizdan 1:10, 1:1:10, 8 kristallinal markali yo'llarda ishlatayotgan demak strelkani o'tkazishlarimizda 360 mm'ga teng bo'ladi. Undan tashqari lambda z degan koeffitsient bu, demak bu astrakning uzak qismi, qotirg'ich qismining uzunligi, ya'ni korin astrak. Mana mana lambda z mahkamlangan qism bo'ladi. Shu mahkamlangan qismining uzunligi lafet degan narsa bo'ladi. Ya'ni lafet yoki nima deyiladi? O'sha mahkamlanadigan metal qism bo'ladi. O'sha qismda mahkamlangan metalning uzunligi hisoblanadi. O'shani atrofida harakatlanadi astrakiy rels. Demak, eng asosiy harakatlanadigan qism hisoblanadi. Mana mana chizmada ko'rinib turibdiki, demak bizada bruslar orqali keltirib o'tilgan demak rama rels astrakiy relslar mana bu tepada turgan to'g'ri chizilgisi bu demak asosiy rama rels hisoblanadi mana bizada ogohlantirish bo'ldi 10 minut vaqtimiz qoldi talabalar demak mana bu to'g'ri chiziqlar bu rama rels hisoblanadi mana rr degani bu rama rels hisoblanadi undan tashqari mana qarang burchak ostida borgan sari uzoqlashib ketayotgani bu OR deb belgilangan bu astrakiy rels hisoblanadi. Demak, CC degani bu brus o'qlari orasidagi masofa. Nima degani brus o'qlari? Mana stik turibdi qaranglar. Mana ikkita stik, ya'ni bitta relsni ikkinchi rels mahkamlangan joyda stik deyiladi, to'g'rimi? Mana shu stikning atrofida ikkita brus qo'yiladi. O'sha brusning o'qlarining orasidagi masofa mana sxemadan ko'rsatilgan, mana bu brusning o'qi hisoblanadi. Sxemadagi qarasangizlar ikkita brus o'qlar orasidagi masofa demak bu cc deyiladi buning o'lchami relsning turiga qarab aniqlanadi 420 mm yoki 440 mm bo'lishi mumkin demak shu relsning turiga qarab aniqlab tanlab olinadi undan tashqari mana bruslar turibdi ikkita brus bu brus demak переводной brus ya'ni o'tkazuvchi bruslar hisoblanadi eng asosiy demak bular uzunligi boshlanadi 275, 3, 325, 350, 375, 4, 425, 4 yarim qaranglar. O'zi normadagi shpan uzunligi 275, to'g'rimi? 275 dan keyin demak brus degan bu yog'ochdan bo'ladi yoki jelza beton bo'lishi mumkin. Demak, 275 dan keyin 25 mm qo'shilib ketaveradi. 25. Demak, 275, ya'ni 2750, 2800 2850 yo ketaveradi mana qo'shilib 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 o'z-o'zidan uzunligi 25 ga nima qilinib boraveradi ortib boraveradi ya'ni 25 santimetrga borgan sari 4,5 metrgacha yetib boradi 4,5 metrdagisi bu bizda nima hisoblanadi filigrana bruslar hisoblanadi ya'ni o'tkazuvchi mexanizm ostiga qo'yiladigan ikkita uzun brus hisoblanadi demak bizada mana bu lambda z degani bu man sizlarga aytib o'tdim lambda z bu ildiz ya'ni koren qismi astrakning ildiz qismining uzunligi hisoblanadi bu ham hisob kitob asosida topiladi mana pastdagi ifodada keltirib qo'yilgan mana ko'rib turgan bo'lsangizlar demak pastdagi ifodada bizada keltirib qo'yilgan lambda z barobar nz minus 1 nz degani bu strelkani o'tkazishda astrakning orqa qismi bo'ladi ostrey qismi ostrey qismining ostiga joylashtirilgan bruslar soni demak bu bruslar soni ham bizda topiladi to'rtta beshtasiga berilgan variant asosida markaga qarab turib aniqlanadi ac degani demak bu brus o'qlari orasidagi masofa strelkali o'tkazgichda ya'ni qaranglar ikkita brus o'qlari orasidagi masofa bo'ladi shunga e'tibor berishlaringiz kerak hozir keyingi mavzuda ham tushuntiraman asosiy bruslarni joylashtirish mavzusi ham bu stikdan tashqari joylarda brus o'qlari orasidagi masofa standart bir xil 500 mm ya'ni 50 santimetr bo'ladi stikning atrofida esa
420 yoki 440, ya'ni yaqin bo'ladi. 500 dan 420 440 yaqin. Sabab nima? Sabab bilasizlar, stigionda o'tayotganda kalsiyopari stigma bunaqasi nima qilinadi? Deformatsiyalanadi, ya'ni egiladi. Agarda bizga o'qlar orasidagi masofani yanada yaqinlashtirib, burusdan bir-biriga yaqin qo'yadigan bo'lsak, deformatsiya nima qilinadi? Kamayadi. Ya'ni mana sapramat deb bilasizlar, balkan bo'ladigan bo'lsa, balkan orasidagi tayanchlar juda uzoqda joylashgan bo'lsa, ha, ancha uzoqda. Balkanimiz nima qilinadi? Egilish yib yuramaydi. Juda katta, ko'p egiladi, maksimal juda katta bo'ladi. Agarda o'sha balkan ostidagi, ya'ni tayanchlar bir-biriga yaqin joylashadigan bo'lsa, egilish yib yurasi nima bo'ladi? Juda moment kam bo'ladi. Bu ham xuddi shunaqa. Qanchalik bizda burus o'qlar yaqin joylashadigan bo'lsa, demak, o'tayotganda poyez kalsiy fari o'tayotganda, demak, egilish deformatsiya relsning stigioni juda kam bo'ladi. Shu uchun ham bizda juda yaqinroq qo'yiladi, demak, burus stik atrofida. Undan tashqari mana CC degan koeffitsient bor, ko'rib turibsizlar. CC degan koeffitsient masalan aytib o'tdim, o'sha stik atrofida burus o'qlari orasidagi masofa. Delta K degan koeffitsient bu demak stikning o'lchami. Stik va stik ikkita rels orasidagi masofa ulangan joy, demak, u 8 yoki 10 mm bo'ladi. Demak, sizlar ham uni o'zlaringiz qabul qilgansizlar, hisob-kitobda deyman. Teoriya bittasini tanlab olib, shu asosda hisoblaysizlar. Demak, mana shu ifodani hisoblasa, demak, o'z-o'zidan abstraktning korrent qismining uzunligi kelib chiqadi bizda hisob-kitobda asosda. Demak, nazorat savollariga keladigan bo'lsak, birinchi nazorat savoli strand kabi o'tkazishlarning asosiy element o'lchamlariga nimalar kiradi? Mana asosiy element o'lchamlariga qarangda, men sizlarga aytib o'taman yana bir marta. Strand kabi o'tkazishning strand kabi qismi asosiy elementlari abstrakt rels, rama rels, o'tkazuvchi mexanizm, o'tkazuvchi burus. Shularning ichida joylashgan bittasi hozir biz ko'rib chiqdik, abstrakt rels. Abstrakt relsning nimalarini ko'rdik? Ostray qismini ko'rdik, abstraktni o'zini ko'rdik va koren qismini ko'rdik. Ostray qismi lambda nu bo'ldi, koren qismi esa nima bo'ldi? Lambda z bo'ldi. Mana shu elementlarning nimasi uzunligi hisoblanadi. Bular hisob-kitob asosida topib olinadi. Ikkinchi nazorat savol demak, strand kabi o'tkazishda abstrakt uzunligini hisoblashni ifodasini tushuntirib bering. Demak, abstrakt relsning uzunligini hisoblash ifodasi mana sizlarga bu sxemada ikkita formulasi bor edi. Buni o'zini alohida olib ko'rib ham chiqamiz. Mana qaranglar. Mana bu sxemada, demak, ko'k rangda turgan bu abstrakt rels, to'g'rimi? A nuqtadan B nuqtagacha bo'lgan joyi bu abstraktning uzunligi, yoy uzunligi. Bu to'g'ri chiziq emas, bu yoy bu. Demak, abstrakt yoyning uzunligi hisoblanadi. Demak, bu abstraktning uzunligi. Mana topish ifodasi ikkita ifoda berilgan. Demak, L barobar LR plus LZ degani bu. Demak, to'g'ri, mana qaranglar. Mana shuni proyeksiyasi bular to'g'rimi? Mana bu rama relsning proyeksiyasi. Mana endi mana shu masofadan to'g'ri mana shu masofagacha bo'lgan joyi bu abstrakt relsning rama relsdagi proyeksiyasi. Bu birinchi ifoda orqali topiladi. L barobar LR plus lambda Z. Mana bu AB yoy uzunligi, ya'ni abstraktning uzunligi esa ikkinchi ifoda orqali topiladi, ya'ni burchaklar orqali. Bitta n, bitta ya'ni abstraktning boshlang'ich burchagi, abstraktning to'la burchagi, demak shu va radiuslar orqali hisob-kitob topiladi. Bu abstraktlarning uzunligini topishning ikkita ifodasi. Demak, mana shu ifodalardan ikkalasi bir-biriga yaqin chiqish kerak. Ya'ni bunda AB, ya'ni yoy uzunligi ozgina uzunroq chiqish kerak. Bilasizlar? Proyeksiyasi baribir o'zidan nima bo'ladi, ozgina kichkina bo'ladi. Demak, buni hisob-kitob asosida sizlar topib chiqqansizlar, amaliy boshlab ko'rgansizlar. Mana 3-sini ko'radigan bo'lsak, demak, abstraktning ildiz qismining uzunligi hisoblash ketma-ketini tushuntirib bering. Demak, abstrakt ildiz qismining uzunligi bizda hisob-kitoblar asosida topiladi. Mana lambda z, men sizlarga bu ifodani tushuntirib o'tdim. Ya'ni o'sha koren qismining uzunligi, koren qismining uzunligi buruslar soni, ya'ni abstraktning orqa qismiga chiqqan buruslar soni va undan tashqari o'sha burus o'qlari orasidagi masofa va stikdan tashqari va stikning atrofida. Stikdan tashqari joylarda 500 mm deylik, 50 cm, stikning atrofida 420 yoki 440 mm ga teng bo'ladi burus o'qlari orasidagi masofa. Demak, bular ham hisob-kitoblar asosida topib olinadi. Undan tashqari delta K turibdi, demak, bu stikning o'lchami. Bu stikning o'lchami demak 8-10 mm. Esdan chiqarmanglar. Bu strelkani o'tkazgichdagi stikning o'lchami. Yana boshqa pergonda, ha, stansiyalarda strelkadan tashqari joylarda stikning o'lchami boshqa xil bo'ladi. 22, 24 mm,
35 mm'gacha ruxsat etdilar. 35 dan keyin o'sha uzoqlashadi, maksimal bo'ldi. U joyda stik, demak, yopiladi, o'sha yo'l yopiladi. Demak, o'z-o'zidan temperatura sovuqda toraydimi qilgan bo'lishi mumkin, uzoqlashgan bo'lishi mumkin. Stik, demak, bu strelkali o'tkazgich bilan strelka o'tkazgichdan tashqari joylarda stiklar o'lchami 2 xil bo'ladi. Bizda faqat strelkali o'tkazgichda gaplashamiz. Deltaki strelkali o'tkazgichdagi stiklar o'lchami 8 dan 10 mm'gacha. Shuni e'tiborga olinglar. Ya'ni boshqa joylarda ham, demak, hamma joyda 8 dan keyin unaqa bo'lmaydi. U 8 dan juda yaqinlashadi bir-biriga. Erta ozgina harorat temperatura ortsa, rels nima qiladi? Uzayadi, bir-biriga kelib uriladi, input nima qiladi? O'z-o'zidan otaveradi rels. U ehtiyot bo'lish kerak bu. Hamma joyda bunaqa ishlatish kerak emas. Faqat bu strelkani o'tkazishlarda. Demak, nazorat soldan ko'rib bo'ldik. Mana uslubiy ta'minotlar ham berilgan. Ashv shaxnaya jezdrojni kutubda hammasi internetda 2-3 to'rda internetda PDF formati bor. A birinchi kitobimiz, demak, bu nimada turibdi? Moduldan bu olib o'qishlaringiz mumkin. Demak, ma'ruzamiz tugaydi. Ana endi kimda qanaqa savol